Ela tá cheia de tesão. Eu vou te fuder com amor. Na linda safadinha arre. Na linda safadinha arregaça esse popô. Vai, vai que é só, que é só, que é só, que é. Anavi cho'r ketdi-yu. O'tgan safar kalta yegani yetmaganmikan? Ko'zlaring! Azimxani bo'ldi. Nimani? Hammada o'sha Mo'minov. Qaqqa ham qocharding, baribir urishadi-ku. Mo'minov. Ursalaring ko'tsanlar. Ko't ekansanlar. Yo, hammaga salom, do'stlar. Albatta kanalimga obuna bo'lib, mana shu ko'rayotgan videolarga like bosib qo'yinglar. Tezroq 1000 ta obunachiga erishmoqchiman. Buning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Shunda siz qiziqarli va kulgili videolarni ko'rasiz. Unda qani, davom etamiz. Go! Qara, bir degin. Bir. Ikki. Aka, yuravering, yuravering degin. Yuring, yuring aka. Mana kichik kichik. Eshit. Bir degin. Ha. Voy. Aka, yuravering, yuravering degin. Voy, quvvatlariga bak. Aka, siz bilan gaplashuvim. Qalaysan, yaxshimisan? Charchayapsan? Charchayapsan. Первый встречный san g'alati emasmi? Qani, nima telefon? Telefon sotasan, telefon sot. Nima model bu, aka? iPhone 9. Aka, manimcha nima telefon tutayotganingizni ham bilmasangiz kerak. Jinniroqmisan sen? Biz faqat iPhone olamiz. Qizlardan olasanlar, to'g'rimi? Faqat. Bolalardan ham olamiz. Olma, sot. iPhone emas bu. iPhone 32 ming dollar turadi, bilasanmi? 32 ming? Ha, tartar degan, tartar. Qancha bo'ladi? Ko'p bo'ladi, to'g'rimi? E, bilmadim endi, sandan so'rayapman o'shani. Sotasanmi, sotmaysanmi? San sotasan, men olishim kerak. Necha pul bo'pti? Чехол, пихол, зарядчик, tiqadigan paybining ichida puli ham bor. Necha pul? 15 ming so'm. Реальный roq summani. Bo'lishmi? Реальный roq? Ha. 27 ming qilib beraman, bo'ladi. So'mdami? Dollarda, san. 100 ming so'm bo'lsa olaman. So'm bo'lib Коробка документи bo'lsa 100 ming so'm. Коробка документ. Bo'pti, qani iPhone bormi? iPhone? U puli. Nechisi bu? 18. Aka, lekin Lolani oldi bekor yuribsiz, oladigan qizim-da просто. Lola bilan qachondan bir tanishsiz? 3 yil конечно, birgamiz 3 yil. O'zingiz qayerdan taniysiz? Men Lolani akasi bo'laman. Время не подскажете, aka? Приятно, uka. Спасибо, aka.